Azaldan Xazorasp tumani tadbirkorlar yurti. Hududda ishlab chiqarish, savdo sotiq oxirgi yillarda yuqori darajaga ko'tarildi. Ayniqsa eksport borasida tumandagi tadbirkorlar peshqadamlikni qo'ldan berishmayapti. Ayni kunlarda tumanning Karvak qishlog'ida yetishtirilgan o'rik mahsulotlari quyoshda quritilib, eksport uchun shay holatga keltirilmoqda. Qishloq xo'jaligida yetishtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari, meva va sabzavotlarning ichki bozordan ortgan qismini eksport qilish bu mahsulotning isrof bo'lmasligiga va yaxshigina daromad olishga zamin yaratadi. Odatda, sarxil mevalarni bir necha haftagina saqlash mumkin. Bu esa o'z navbatida mevadan sharbat, murabbo tayyorlash yoki quritib saqlashni taqozo etadi. Xazaras tumanidagi tadbirkor va dehqonlar, tomorqa yer egalari o'rtasida tuzilgan o'zaro shartnoma asosida endilikda karvak o'riklarining sotuvi chet elda ham yo'lga qo'yiladi. Mahsulotning quritilib eksportga yo'naltirilishi, uning sifatli yetkazib berilishini ta'minlaydi. Xazarasliklar azaldan o'zining tadbirkorligi bilan nom qozongan, lekin ular mana shu daryo bo'yidagi yerlarning unumdorligi tufayli turli xil dehqonchilik mahsulotlari, bog'bonchilik mahsulotlarini yetishtirish bilan ham bandlar va mana shu mahsulotlarni yana tadbirkorlikka bog'lagan holda mana shunday o'riklarini chet elga eksport qilish niyatida tadbirkorlar mahalliy dehqonlarning kelishuvi asosida bugun mana shunda katta maydonda o'rik qoqlari tayyorlanmoqda va mana shu o'rik qoqlarining yana bir xususiyati ular ichidagi danaklar ham alohida olinib, ular ham yana bir qo'shimcha mahsulot sifatida eksport qilinadi. Keng maydonga terib qo'yilgan o'riklar 3 kun davomida quyoshda quritilib, danagidan ajratiladi va mana shunday holatga keltiriladi. Danagi ham alohida mahsulot sifatida bozor rastalaridan joy oladi. Muhimi, bu jarayonda mahalladagi ishsiz fuqarolar ham mavsumiy ish bilan ta'minlangan. Biz asosan shu Rossiya Federatsiyasi bilan hamkorlikda ishlab kelyapmiz. Shu 5 yildan beri shu meva sabzavotlarni chiqaramiz, lekin asosan bu o'rik mahsulotlarini bu yil boshlaganman. İmkoniyatimga qarab, ob-havoning kelishiga, mahsulotni yetishiga qarab, xudo xolasa qancha usbit qilsam shuni chiqaraman. Hozircha shu yerga 42 tonnacha mahsulotni qabul qilib, ishini boshlaganman. Shu bog'bonlar aytdi bizga, bozorga borib nima qilib bergandan senga topshirsak, sen jo'natsang bo'lmaydimi deb rozi bo'ldik. Xudo xolasa shu yerda ishlayapmiz. İş jadal ketyapti. Bir 5-6 ta ayolimiz bor edi. Mahallamizni reis kelib aytgandi, shularni ham ish bilan ta'minlasangiz yaxshi bo'ladi deb. Ular ham hozir ish bilan band. Bir mahalla, bir mahsulot tamoyili asosida olib borilayotgan ishlar natijasida endilikda hududda bir emas, bir nechta tadbirkor tomonidan o'rik mahsulotlarining eksporti yo'lga qo'yiladigan bo'ldi. Bu esa aholini ish bilan ta'minlash, dehqonlar mahsulotlarining isrof bo'lmasligiga zamin yaratmoqda.